to'g'rimi? Avval bizdan reshe olgan ekansiz 100%ga, hozir samolyotda mana birga uchyapmiz. Otamga onamga yaxshi natija berdi deganingiz o'zingizdan eshitsak. O'zga kelayotgan paytda agar 100% oldim sizlardan 165 mingga o'sha 450 ming bilan bo'lgan ekan oldin. Yaxshi 100%lik effekt berdi, yaxshi ayam sahiblar edi, sahiblar. Necha yoshdalar onangiz? 53 yoshda. 53 yoshda. Hali yoshlar. Yana olib keldilar bu yil. O'zbekistonda qayerdansiz? Jizzaxdan. Jizzaxdan. Hozir yana olib ketyapsiz. Demak, sahib davleniyasi bor insonlarga tavsiya etasiz. Tutardi, ayam bozorga chiqarlarda. Ha, xursandman shifo bo'lganidan. Shifo berib, shunga yana olib kelib, sizlarni ham internetda ko'rarkanlar. Ha, Fotima Zuhra shopda internetda ko'radilar, Instagramda. Bizni shaharimizda yana xudo olsa bu hozir bor ekan, yana olib boraman. Rahmat sizga, ishlaringizga omad tilaymiz. Keyin детский женщин olaman deb qoldingiz. Xudo xohlasa shifo bo'lsin. Samolyotda biznes bo'lyapti. Hozir samolyotdan tushgandan keyin sotib olaman deyaptilar. Mana bu yerda bitta mijozimiz esa suyaklarini bezovta qilyapti dedilar. O'shaga kalsiyni samolyotda biznes qilyapsiz. Hali bunaqa hayotda bo'lmagan, birinchi marta ko'rishim, rostini aytsam. Mijozlarimiz tanib, opa sizni doimiy muxlisimizmiz, biz doimiy sizdan xarid qilamiz, mijozlaringizmiz deb qolishni xursand bo'ling. Salomat bo'ling, ishlaringizga omad tilaymiz.